o'yinni birgalikda tomosha qilishga sizlarni taklif etaman. O'yin hakami Sherzod Qosimov bugungi uchrashuvda birinchi taymda 3 nafar futbolchini sariq kartochka bilan jazoladi. VSL Gudzi Grigalashvili birinchi taym boshlog'ida biroz faol o'ynagan, keyin esa umuman ko'zdan g'oyib bo'lgan futbolchi. Surob Sultonov AGMK jamoasi darvozaboni taym o'rtalarida o'sha keskin vaziyat yuzaga keldi va Sultonov to'pni darvoza ichidan olib chiqqanligi qandaydir bir taxmin qilinyapti. Endi bu sizning taxminingiz. Nima bo'lgan taqdirda ham golmi yoki gol emasmi? Bo'ldi. Inobatga olinmaydi bu vaziyat. Esdan chiqarsak ham bo'ladi. Agar tahlil etiladigan taqdirda ham hakamga nisbatan qandaydir qaror qabul qilinadi, lekin gol boshqa qaytarib berilmaydi. Agar gol bo'lgan bo'lsa. Demak, AGMK tarkibida o'zgarish. G'iyos Sulaymonov Murodjon Toshmatov maydonga tushdi. Tayyorgarlik ko'ryapti. Aynan kimning o'rniga maydonga tushadi? Hozirgi vaziyatda bilib olamiz. 4-chi raqamda to'p surgan Mirjamal Qosimov nazarimda hatto maydonga ham chiqmadi. Anjon jamoasi zaxirasi va yana bir futbolchi tayyorlanyapti. Bu Jasurbek Umarov 30-chi raqamda. Umarov 98-chi yilgi futbolchi, 1998-chi yilda tavallud topgan. 20 yoshdan oshiqroq. Ikkita o'zgarish. Demak, Umarov Jamol Qosimov o'rniga, Murodjon Toshmatov esa Dilshod Jo'rayev o'rniga maydonga tushdi. Endi voqealar rivoji qanday bo'ladi? Maydon markazida ikkita futbolchi to'p suradi. Jo'rayev o'rniga agar aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, hozir o'zi Qosimov qanotda o'ynayotgan edi. Ba'zi vaziyatlarda Jo'rayev esa maydon markazida. Aslida Qosimovning o'rniga adashmasam Toshmatov maydonga tushgan. Mayli, bu endi murabbiylar shtabining qarori. Eng muhimi ular maydonda. Ikkinchi taymga start berib ulgurildi avval. Allaqachon va keling jamoalar tarkibini endi to'liqligicha sizning e'tiboringizga havola etsak. Qaysi jamoa qanday tarkibda o'yinni davom ettiryapti degan savol bor. Dastlab mehmonlardan boshlay qolamiz. Andijon jamoasi tarkibi quyidagicha. Ruslan Matniyozov 1-chi raqamda darvozada. 2-chi Jalil Kimsanov 8-chi raqamda Farhod Bekmuratov, 10-chi Shahzod Ubaydullayev, 18-chi raqamda Dilshod Rahmatullayev, 19-chi Sardor Azimov, 21-chi raqam Ildar Mamatkazin, 22-chi Ro'zimboy Ahmedov, Abdurahmon Abdulhaqov 23-chi raqam, Radosav Aleksich 26, Abror Husinov 88-chi raqamda, Aleksandr Xamyakov, Anjon jamoasi bosh murabbiyi. Jalil Kimsanov yonchiqdan to'pni o'yinga kiritib beryapti. Ro'zimboy Ahmedov bu to'pni sheriklariga yetkazib berishga uringanida, ammo AGMK jamoasi ancha faol o'ynadi. Maydon egalari, ya'ni AGMK jamoasi tarkibi 32-chi raqamda Suhrob Sultonov. 3-chi Erkin Boydullayev, 4-chi raqamda Mirjamol Qosimov o'ynayotgan edi, lekin uning o'rniga Jasurbek Umarovni maydonga tushirdi. AGMK murabbiylari Umarov 30-chi raqamda, Dilshod Jo'rayev ham maydonni tark etdi. 17-chi raqamda uning o'rnida Murodjon Toshmatov o'ynayapti. 7-chi raqamda Elguji Grigalashvili, 8 San'at Shixov, 9-chi raqam Zafar Bolvonov, 23 Akmal Sharafmedov, Saydullo Rahmatov 31, Bobur Yo'ldoshov 44, Vladislav Kosminin 40, Kosminin 77-chi raqam.
77-chi raqamda jamoa bosh murabbiyi bilasiz Mujaddal Qosimov, lekin bugun Qosimov jamoasini maydonga boshlab tusha olmadi. Unda diskvalifikatsiya bor o'tgan o'yinga degan o'sha mojaro sabab. Sherzod Qosimov uchrashuv bosh hakami bugungi o'yinni boshqarib boryapti. Agar hakamlar haqida yana ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, qanotlarda Qosimovga Sanjar Shoyusupov hamda Alisher Usmonovlar yordam berishyapti. Zaxira hakami Ahmadjon Ergashev. Kasmini to'p bilan orqaroqqa qaytardi uni. Akmal Shorahmedov to'p uchun kurash olib boryapti. Raqibidan ustun keldi Erkin Boydullayev. Xatoga yo'l qo'ydi, to'pni uzatishda Rahmatullayev to'p bilan maydon markazida bugun juda ham yaxshi o'yin ko'rsatyapti. Dilshod Rahmatullayev. Aleksich. Toshmatov. Yaxshi. Elgur Grigalashvili va to'p maydon tashqarisiga Mamatkazin tomonidan chiqarib yuborildi. Grigalashvili to'pni o'yinga kiritib beryapti. Umarov. To'pni uzatishda hozir juda qo'pol xatoga yo'l qo'ydi Umarov. Andijon jamoasida ham o'zgarish. Maydonga 25-chi ha. Yigirma uchinchi raqam ostida Abdurahmon Abdulhaqov maydonni tark etyapti. Qahramon Bahodirov 25-chi raqamda uning o'rnida harakat qiladi. Qahramon Bahodirov hujumda o'ynaydigan futbolchi, yarim himoya hamda hujumkor futbolchi desak balki to'g'riroq bo'lardi. Kasminin. Bekmuratov. Husinov. Bekmuratov. Qanotga to'p yetkazib berilyapti. Va hozir xato gol qo'ydi. AGMK futbolchisi hozir kutilmaganda xatoga yo'l qo'yyapti bu vaziyatda. Saydullo Rahmatov qarang. Sal qolsa jamoasining o'tkazib yuboradigan goliga sababchi bo'lib qolishi mumkin edi, ammo yaxshiyamki uning vaqtiga zaxirada maydonga tushgan futbolchining omadi yurishmadi. Demakki burchakdan to'p o'yinga kiritib berilyapti, jarima maydonchasi ichiga uzoqdan yo'llangan zarba, yana bir imkoniyat va gol. Gol, uchrashuvda hisob ochilyapti. Andijon futbolchilari standart vaziyatdan keyin Suhrob Sultonov darvozasini ishg'ol etishdi. Hozirgina maydonga tushgan Qahramon Bahodirov to'p kiritayapti, qadrli do'stlar. Qahramon Bahodirovning qadami qutlug' keldi Andijon jamoasi uchun. Ana o'sha vaziyat. Birinchi zarbadan keyin aynan andijonlik futbolchilardan biri to'pni qaytarib qolgan edi. Keyingi zarba esa tushunarsiz bo'ldi Suhrob Sultonov uchun, ya'ni ko'rmadi to'p yo'nalishini. Va natijada darvozasi daxlsizligini saqlab qola olmadi. Andijonlik futbolchilarning quvonchi cheksiz. Olmaliqdagi stadionda ular bayram kayfiyatida hozir. Kasminin. Saydullo Rahmatov. Aynan uning xatosidan keyin mana shunday vaziyatlar yuzaga keldi.
juda og'ir o'tayapti, bilasizmi? AGMK jamoasi uchun. Mana shu ikkinchi taym juda og'ir boshlandi. Chunki andijonlik futbolchilar anchagina faollashib qolishdi bu 45 daqiqalikda. Balki tarkibda qilingan o'zgarish sabab biroz AGMK klubida qandaydir pasayish ko'zga tashlangan. Baribir yangi kelgan, yangi maydonga tushgan futbolchilar kirishib ketishgunlariga qadar biroz vaqt kerak bo'ladi. Endi 5-10 daqiqa vaqt kerak. Vaziyatni tushunib olgunlari uchun. Husinov. Abdulhaqov. Yo'q, Abdulhaqov emas, u maydonni tark etdi. Bu Ro'zimboy Ahmedov edi. Ahmedov uning qanotiga o'tib oldi. Elguji Grigalashvili to'p bilan. Ahmedov to'p bilan. Umarov. Saylovlar Ahmatov. Toshmatov. Yana Saylovlar Ahmatov, balki jarima donchasi ichiga yetkazib beradi to'pni. Xuddi shunday bo'ldi. Atniyozov. To'pni qo'lidan chiqarib yubordi, keyin esa jarohat oldi. Jarohati jiddiyga o'xshayapti. Matniyozov anchagina qaltis qulagan ekan maydonga. Esingizda bo'lsa, birinchi taymda Abdulhaqov ham xuddi shunday vaziyatga tushib qolgan edi. Keyin o'ziga keltirib olishgan edi uni. Keling, yana bir bor ko'ramiz. Boshi bilan urilib ketdi avval Elgudjiga, keyin Abror Husinovga. Tibbiy yordamdan keyin o'ylaymanki, hammasi joyida unda. Andijon muxlislari o'yinga kayfiyat berishyapti, ishonasizmi? Mana eshitib ko'ring. Vodiydan tashrif buyurishgan, uzoq yo'l bosib kelishgan, ammo charchoq alomatlari sezilmayapti ularda. Tinimsiz ravishda qo'llab-quvvatlab turishdi. Hammasi joyida. Matniyozov. Demak, o'yinni davom ettira oladi. Nozanki to'pni o'yinga kiritib beradi aynan u. Andijon jamoasining hujumi. Yaxshi imkoniyat bor hozir. O'zgarish bo'lyapti. Hakimov maydonga tushadi, Saydullar Rahmatov o'rniga. AGMK jamoasining hujumi. Toshmatov. Baydullayev. Baydullayev qanotdan to'pni Elguji yetkazib berdi. Uning zarbasi va darvozabon to'pni egallab olyapti.
Yana bir bor ko'ramiz, keling. Kimsanov. To'pni qaytarib beryapti Mamatkazin bu yerda. Rahmatullayev. Endi biroz ortga ham e'tibor qaratishyapti, ya'ni himoyaga ham e'tibor bo'lyapti Andijon jamoasida. Elgu Jigrigalashvili yana to'p bilan. San'at Shixovga to'pni qoldirdi, yaxshi imkoniyat bor. Akimovga uzatilganida to'p. Yana bir imkoniyat, Toshmatov. Jarima zarbasi. Hozir. Toshmatov to'pni o'yinga kiritib beradi. Andijon jarima maydonchasi ichiga yetkazib beradi to'pni. Bu yerda 7 nafar olti nafar AGMK futbolchisini ko'ryapmiz. Demak, diqqat qilamiz. Jarima maydonchasi ichiga to'p yetkazildi. Bosh bilan yo'llangan zarba va yana imkoniyat. Matniyozov to'pni qaytaryapti. To'qnashuv. Yana shifokorlarni chaqirishyapti hozir. Nazarimda jarohat to'qnashuv qadar jiddiy bo'lmadi. Keling ko'ramiz, shunchaki futbolchilar to'qnashib ketishdi bir-birlari bilan. Hammasi joyida demak. O'yinni davom ettira olishadi bemalol futbolchilar. Abror Husinov. Erkin zarba bilan hozir. Fair play qonun qoidasi. Nazarimda andijonlik futbolchilar to'pni qaytarib berishlari kerak. Yo'ldoshov. Boydullayev to'p bilan. Shorahmedov. Shixov to'pni qaytardi, yo'q. Emas, Shixov qanotda. Bu yerda Murodjon Toshmatov. Mana endi Shixovga to'p yetib keldi. Umarov. Elgudji yaxshi o'ynashdi hozir. Qoyil. Biroz cho'chayapti oldinga kirib borishdan Umarov. Kimal Shorahmedov. Nola to'p uzatilishi. Qahramon Bahodirov to'pni maydon tashqarisiga atayin chiqarib yubordi, chunki uning jamoadoshlari hozir to'pni o'yinga kiritishadi. Roq Husinov. 63-daqiqa. AGMK o'z maydonida mag'lub bo'lyapti Andijon jamoasiga 0-1 hisobida. Lekin vaziyatni to'g'rilash uchun, o'nglash uchun hali bemalol vaqt yetarli. Kasminin 3 nafar futbolchini ortda qoldirdi. Yaxshi imkoniyat Hakimov.
Azimov top bilan. Bekmuratov maydon markazida. Sardor Azimov lasmi Bunyodkor jamoasida ochildi desak, mubolag'a bo'lmaydi. O'sha Lushchan qo'lida o'yinlarda, asosiy tarkiblarda, hatto Osiyo Chempionlar Ligasi o'yinlarida ham maydonga tushdi. Va o'z o'yinini topa oldi desam, mubolag'a bo'lmaydi. Yana bir futbolchi bor. Aynan Azimov singari. Bu Xurshid G'iyosov. Andijon jamoasida o'zgarish. Oybek Qilichev maydonga tushyapti. Abbos Baydullayev o'rniga. Az ko'ramiz, demak, Andijon jamoasida hozir Ramon Bahodirov tomir tortishib qolgan ko'rinadi, jarohat olgan ko'rinadi. Nimada, balki hammasi yaxshidir. Baydullayev maydonda qoldi. Bahodirov esa maydonga qaytdi. Demak, hammasi yaxshi. Lekin oqsoqlanyapti mana bu futbolchi. Agar oyog'i bezovta qilayotgan bo'lsa, jarohat da maydonni tark etish kerak. Ahmedov, Azimov. To'p jarimani chasi ichiga yetkazib berildi. Baydullayev yaxshi imkoniyat, zarba, gol! 2-0. Andijon futbolchilari ikkinchi golni kiritishyapti AKMK darvozasiga va eng qizig'i, hozirgina maydondan chiqib ketish kerak bo'lgan futbolchi to'p kiritdi. Baydullayev. Agar chiqib ketganida balki bu vaziyat bo'lmasmidi. Qarang, ajoyib to'p uzatilishi. Kasvinining xatosi bu vaziyat. Qo'yib yuboryapti raqib futbolchisini. Qanday qilib bu bunday masofa bilan, ya'ni qarang, yana bir bor ko'ramiz. Himoyada, ya'ni Kasvinining oldida boshqa futbolchi yo'q edi aslida. Shahzodbek Ubaydullayevning o'zigina turgan. Qiziq tomoni ham shunda. Qahramon Bahodirov, demak, oxir-oqibat maydonni tark etdi. Demakki, u o'sha jarohati uni bezovta qilishda davom etdi. O'yinni davom ettira olmasligi ma'lum bo'lyapti. 2-0. Andijon AGMK jamoalari o'rtasidagi uchrashuv. Mezbon AGMK jamoasi 0-2 hisobida imkoniyatni boy beryapti. Aniqroq qilib aytgan Xamikov klubi. Andijonlik muxlislar avjiga chiqishda davom etishyapti. Jamoasi g'alaba qozongandan keyin yarashadi bunday vaziyat.
Andijonda bo'ladigan uchrashuvlarni ham juda yaxshi bilamiz. Hatto Andijon jamoasi yirik hisobda mag'lubiyatga uchrayotgan paytda ham muxlislarda kayfiyat, jamoasiga bo'lgan ishonch alomatlari hech qachon so'nmaydi. Mana shunday ajoyib fan klubga ega Andijon. Baydullayev xatoga yo'l qo'ydi. O'zi birinchi taymning o'zida ikkita vaziyatni yuzaga keltirgan edi. Bittasi Suhrob Sultonov to'pni qaytardi, ikkinchisi esa biroz noni. Lekin xavfli o'ynadi ikkala vaziyat. Kimsanov, Rahmatullayev. Elgud Zigidigalashvili unga nisbatan biroz qo'pol o'ynashdi. Oybek Xilichev maydonga tushdi. Qahramon Bahodirov o'rniga. Oybek Xilichev bilan. 10-o'ringa ko'tarilib olish imkoniyati bor Andijon jamoasida. Uzumoy Ahmedovning zarbasi. Qo'yib berishyapti zarba berishga qarang. Yana Kasvinin. O'yin amaliyoti juda ham pasayib qolgandek qandaydir Kasvinin. O'yin amaliyoti pand beryapti. 2-3 ta vaziyatda ko'rdik. Himoyachini qanday yopishni bilmay qolyapti ba'zida. Sanat Shihov to'pni orqaga qaytarib yubordi. Bobur Yo'ldoshov, Erkin Boydullayev. Elgurjiga to'pni uzatganida ammo noaniq to'p uzatishi. Jalil Kimsanov hozir yonchilikdan to'pni o'yinga kiritib beradi. Rahmatullayev, Kimsanov, Ubaydullayev. Uzumboy Ahmedov. Bobur Yo'ldoshov hozir. To'pni uzoqlashtirdi. Endi esa Hakimov yaxshi imkoniyat. Jarima nuqtasiga chiqib kirib kelyapti. Zarba va gol! Hisob qisqardi. Zafar Polvonov. Ajoyib kombinatsiya. Jasurbek Hakimov hamda Zafar Polvonovning dueti mana shunday golga olib keldi. Hech narsa qila olishmadi hozir Andijon jamoasi himoyachilari. Hisob qisqardi. Bu degani hali AGMK jamoasi kurashni davom ettiradi. Oybek Xilichev. Erkin Boydullayevga qarshi. Umarov. Elgudja yaxshi o'tib keta oldi hozir. To'pni birgina harakat bilan Rahmatullayev maydonni saqlab qolyapti. Elgudja. Andijon jamoasi vakillari yonchilikdan to'pni o'yinga kiritishadi. Rahmatullayev, Bekmuratov, Husinov, Abror Husinov, Erkin Baydullayevni aldab o'tishdi, uddasidan chiqdi.
yonchiliqdan hozir. GMK futbolchilar to'pni o'yinga kiritishdi. Mana shu Amikov yana bir o'zgarishni amalga oshiryapti. Andijonlik muxlislarni o'ziga xos o'sha bannerlari ko'zimizga tushyapti. Andijon, sen uchun beramiz jon. Bu muxlislarning shiori. Hatto shiorlar ham tayyor. Shahzod Qosimov Vaydullayevni ogohlantiryapti. Demak, maydondan chiqib ketish kerak. Juda chiqmasdan kuydirdi mana shu futbolchi borib. Maydonni tark etmasdan barchani hasalasini pir qildi. Lekin bu holat Andijon jamoasi foydasiga ishladi, eng qizig'i. Hozir yana bir imkoniyat bor RGMK jamoasida. Zarba! Zarbani qaytargan futbolchiga tibbiy yordam ko'rsatilishi kerak. Yo'ldoshovning zarbasi. Endi esa Andijon jamoasi vakillari hozir qarshi hujumga o'tishlari mumkin. Yo'q, undan avval mana bu futbolchiga yordam kerak. Tibbiy yordam, tezroq. Zarbani adashmasam Ro'zimboy Ahmedov qaytargan ekan. Ro'zimboy Ahmedov to'pni qo'li bilan qaytargan ekan. Bo'ynini hozir tomoq qismini qandaydir joyiga keltirishga urinyapti. Lekin qiziq tomoni yelka aralash qo'li bilan to'pni qaytargan edi. Mana bu vaziyatda bemalol ko'rib olishingiz mumkin. To'p uning yuziga emas, qo'liga tegayapti. Mana shuning uchun ham futbolchilarga ishonib bo'lmaydi deyishadi-ku. Shuning uchun ham hakamlar ko'pincha o'sha futbolchilarning bildirayotgan fikri, e'tirozi yoki bo'lmasam qandaydir bir so'zlariga umuman ishonishmaydi. Parvo ham qilishmaydi. Umarov hozir yaxshi vaziyatni yaratgan edi o'zi uchun, lekin to'pga o'zi ham yeta olmadi. Raqibni chalg'itish bilan o'ri bo'lib qoldi. Matniyozov esa to'pni o'yinga kiritib beradi hozir. Baydullayev Andijonlik himoyachilar xatoga yo'l qo'yishyapti. Mamat Kazin, Jalil Kimsanov. Himoyachilar orasida Jalil Kimsanov eng tajribasi yuqori bo'lgan futbolchi hisoblanadi mana shu himoyachilar orasida. Erkin Baydullayev, Sanat Shixov va to'p endi Bobur Yo'ldoshovda. Endi Yo'ldoshov to'p bilan nona to'p uzatilishi.
Bu esa GMK jamoasi muxlislarining kayfiyati. Sultonov. Umarov yaxshi o'ynadi hozirgi vaziyatda. Elgoji Grigalashvili. Toshmatov yo'q bo'lib qolganida oxirgi 10 daqiqa ichida yana safga qaytdi. Akmal Shorahmedov yaxshi imkoniyat bor. Darvozaga yo'llangan zarba va qanday vaziyat yuzaga keladi bu yerda? Penalti berildi. Andijon darvozasi tomon 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi Qosimov. Jalil Kimsanov raqibni qo'llari bilan ushlab olgan ekan, qarang. Mana o'sha vaziyat. Umuman bermadi to'pni bosh bilan yo'llashga. Avvaliga ikkilandi Qosimov. Keroq esa yon chiziq hakamining fikrini ham eshitdi va natijada yakuniy qarorni qabul qilyapti. Jalil Kimsanovga sariq kartochka ko'rsatdi. Shuningdek Zafar Polvonovni qo'llari bilan ushlab uni maydonga qulatgani uchun. Odatda himoyachilar hujumchilarni mana shunday vaziyatlarda ortidan emas old qismidan yopishlari kerak bo'ladi. To'pni unga yetib kelmasligini ta'minlashlari kerak. Elgoji Grigalashvili AGMK jamoasidagi dastlabki golini kiritdi. 2-2. Oh, qanday shijoat hozir bu futbolchida. Matniyozov to'p yo'nalishini topdi, lekin qaytarishga ko'zi yetmadi. Yo'ldoshov. Anjonlik futbolchining hujumi. Qiyin o'yin, juda ham qiyin, ikkala jamoa uchun ham. Uzunboy Ahmedovning zarbasi bosh bilan yo'llagan Sultonov to'pni egallab olyapti. Jalil Kimsanov. Va to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Maydonda ikkita to'p, birini tashqarisiga chiqarib yuborish kerak, ha. Materga ashif ham hozir ancha qizishib ketyapti, chunki jamoasi tezlikni oldi. 0-2 hisobida mag'lubiyatga uchrayotgan AGMK vaziyatni o'nglashga erishdi. Birinchidan qoyil qolish kerak mana shu jihatga biz. Endi esa g'alabaga harakat qilyapti. 10 daqiqadan biroz balki ko'proq vaqt bordi, chunki to'xtalishlar uchun baribir hakam qo'shib beradi 3-4 daqiqa. Qanotdan hozir Hakimov. Toshmatov. Yaxshi. To'p esa maydon tashqarisiga chiqarib yuborildi. Kayfiyati yaxshilandi. AGMK jamoasi vakillarining Biror Husinov hozir. To'p uchib kurash olib borgan.
Jon chiziqdan yana bir bor to'p o'yinga kiritib beriladi Agentlik futbolchilari Erkin Badullayev to'p bilan. Yoguchi Grigolashvili San'at Chixovga to'p yetib bormadi. Aniqroq uzatish kerak. Anjolik futbolchilarining hujumi Sador Azimovga uzatilgan to'p edi Qilichev tomonidan. Qanotda navbatdagi hujum Qilichev. Umarov maydon markazida to'pni yo'qotdi. Yaxshi imkoniyat. Ro'zimboy Ahmedov. Darvozaga yo'llangan zarba. Afli. Tezroq ikkala jamoa ham tezlashish kerak. Vaqt tugab boryapti. Agar g'alaba qozonishni istasiz. Yigalashvili to'p bilan qanotga Akmal Chorahmedovga to'pni yetkazib beryapti. O'yinchi jarima maydonchasi ichiga to'pni tashlaydi. Bekmurotov Andijon jamoasining qarshi hujumi. Katta tezlikda hozir oldinga boryapti. Bu yerda Ro'zimboy Ahmedov albatta bo'sh zona qidirmoqda. Unga to'p yetkazib berildi. Rahmatullayev. Qanotga yana to'p. Ro'zimboy Ahmedov, Jalil Kimsanov. Endi esa yo'q. Agentlik futbolchilari bizga xos shu bosimni tashkil etib ko'rishyapti, ofsayd bo'lgan. Elgo Jigrigalashvili. Maydonga quladi ammo shundoqqina Shahzod Qosimovning oldiga yiqilib berdi. Qosimovga qaradi, lekin Qosimov hech narsa bo'lmagandek o'zini tutdi. Yaxshi, uzoqdan yo'llangan zarba. Jasurbek Umarov. Yana bir bor ko'ring ushbu zarbani. Ancha xavfli. Matniyozov. Unga kiritib beradi so'nggi daqiqalar. Tezroq qilyapti Shahzod Qosimov. Chunki vaqt o'tib boryapti. Vaqtni esa sun'iy ravishda cho'zish qonunga zid mumkin emas. Qilichev qanotdan to'p jarima maydonchasi ichiga yetkazib berildi. Kasminin to'pni qaytardi.
Elgut Jigrigalashvili Polvonovga. Qanotdan hujum davom etyapti. Shohahmedov jarima donchasi ichiga. Polvonovga to'p o'tmadi. Azimov. Sardor Azimov to'p uchun kurashda g'olib keldi barchadan. Anjon jamoasi uchun bir ochko ham juda muhimga o'xshayapti bugungi uchrashuv. G'alabani qo'ldan chiqargan jamoa desam balki to'g'ri bo'ladi. Ochiqchasiga qo'ldan chiqarib yubordi. Bemalol. G'alaba qozonishi mumkin edi bu uchrashuvda. Himoyada sal e'tiborliroq harakat qilganida. Qilichov, zarba ko'ramizmi? Buning uchun biroz bu noqulay bo'lgan nuqta edi. Qilichov, bilasiz, juda ham kuchli zarbaga ega bu futbolchi. Farqi yo'q, maydon markazimi, o'z darvozasining oldimi, farqi yo'q, zarba yo'llayveradi. Xuddi Murod Xolmuhammedovning varianti desam balki to'g'ri bo'ladi. Rahmatullayev. 6 daqiqa. Qalishlar uchun. Xo'p, 6 daqiqa bu kim uchun? AGMKmi yoki Andijon jamoasi? Anjon jamoasi vakillari to'pni. Yaxshi imkoniyat bor yana hozir. Ro'zimboy Ahmedov. Qilichov to'pni yo'qotdi. Umarov to'p uchun kurash. AKMK futbolchilari ustunroq kelishdi hozir. Raqibdan Akmal Shorahmedov. Abror Husinov hujum davom etadi. Jarima donchasi ichiga va bu yerda Kasmin hamda Yo'ldoshov bir amallab hozir Ro'zimboy Ahmedovga to'pning kelmasligini ilojini topishdi. Elgut Jigrigalashvili. Qoida buzildi. Umarov. Shikhov. Elgut Jigrigalashvili charchab qoldimi deyman. Ochig'i tushunish qiyin, juda ham mazmunsiz o'yin ko'rsatyapti oxirgi daqiqalarda. Bu esa Rahmatullayevning unga nisbatan ham mana shu fikrni aytishimizga loyiq o'yini. Mazmunsiz o'yin, uning ijrosida ham. Tibbiy yordam ko'rsatilsa kerak Azimovga. Bilmayman. Yo'q. Hammasi joyida. Uchrashuvni davom ettira oladi. San'at Shixov. Qo'shib berilgan daqiqalarning yarimi o'tib bo'ldi. Tezroq burchakdan to'p o'yinga kiritib beriladi. Stadion ba'zi muxlislar tik turgan holatda o'yinni kuzatib borishyapti, chunki oxirgi daqiqalarda g'alaba albatta bir bu juda ham shirin g'alaba bo'ladi. Toshmatov to'pni burchakdan yetkazib berdi, yaxshi imkoniyat. Yo'ldoshov yana burchak zarbasimi? Yo'q. Matniyozov
Erkin zarba bilan topni o'yinga kiritadi. Sultonov kuchli zarb bilan to'pni Andijon darvozasi tomonga yetkazib berdi. Elgul Jigriglashvili xato qilishga haqqi yo'q endi uni. Aks holda tanqidlar og'ushida qolib ketadi. Keskin o'yin hozir Kimsanov hamda Toshmatov ijrosida. Bu esa Kasminin hamda Ozimboy Ahmedov Anjonlik futbolchi hozir qo'pollik bilan to'xtatib qolganligi aytilyapti. Bir daqiqadan biroz kamroq vaqt qoldi. Ofsayd bor ekan bu yerda. Ruzumboy Ahmedov chiziqda biroz o'tib ketgan edi so'nggi himoyachidan. So'nggi hujumlardan biri bo'lishi mumkin hozir AGMK jamoasida. Yo'ldoshov to'pni oldinga yetkazib berdi. U yerda esa 7 nafar futbolchi bu to'pni kutyapti. Muvaffaqiyatsiz to'p uzatilishi bo'ldi. Erkin Boydullayev. Hali vaqt bor. Toshmatov jaribadan chas ichiga to'pni yetkazdi. Elgul Jigriglashvili to'pni saqlab qola olmadi. Shixov jaribadan chas ichiga. Yaxshi imkoniyat bor hozir. AGMK futbolchilarida Matniyozovga qoyil. Xavfni sezsa-da lekin yugurib chiqdi to'pga. Jarohat olishini bilsa-da lekin ayab o'tirmadi o'zini. Mana o'sha vaziyat. Og'riqni ko'rdingiz qanday qabul qildi. Hammasi joyida o'rindan turdi. Uchrashuv davom etadi. O'ylaymanki, hozir u to'pni o'yinga kiritib berishi bilanoq o'yinga uchrashuvga yakun yasaladi. Va jamoalar turnir jadvalidagi o'z o'rinlarini saqlab qolishadi. Bittadan ochko yozishadi o'z hisoblariga. Xuddi shunday bo'ldi. Demak, Olmaliqda o'tgan AGMK hamda Andijon jamoalari o'rtasidagi uchrashuv jang durang natija bilan, ya'ni 2 hisobi bilan o'z yakuniga yetdi. Qiziqarli uchrashuv guvohiga aylandik. Ikkinchi taymda asosan gollar kiritildi va albatta